bu markazni tashkil qilishni juda bir ajoyib tarixi bor teka tashkiloti va turkiyadagi onkologiya markazi xodimlari bizga tashrif buyurishib bu yerda o'zbekistonda birinchi marta uzbek, nafaqat o'zbekistonda balki o'rta osiyoda birinchi marta suyak iligini ko'chirib o'tkazish markazini tashkil qilish taklifini berishdi bu biz uchun juda kutilmagan taklif edi o'sha paytlarda tiko hamkorligida ta'lim va texnik ko'mak dasturi ishlab chiqildi bir tomondan o'zbekistonlik doktorlar turkiyaga borib malaka oshirsa boshqa tomondan texnik jihozlar keltirilib o'zbekistondagi yuqori texnologiya laboratoriya va markazni tashkil etish ishlari boshlandi bir o'ylanib ko'ring ikki ming o'ninchi yilda boshlangan ish o'ttiz to'rtta xodimlarimiz ya'ni vrachlarimiz va hamshiralarimizni turkiyada etim oldirib keldirdik bu besh yil davomida davom etdi va buni natijasida ikki ming o'n beshinchi yilda ilk marotaba turkiyalik mutaxassislar hamkorligida suyak iligini ko'chirib o'tkazish amaliyotini o'zbekistonda o'tkazdik nafaqat o'zbekistonda o'rta osiyoda birinchi marta o'tkazdidesak ham mubolag'a bo'lmaydi turkiya bilan hamkorligimizda tilimiz va madaniy jihatdan hech qanday qiyinchiliklar his qilmadik turkiya tibbiyot tizimi biz bilan bor ilmiy va amaliy tajribasini baham ko'rdi doktorlarimizni ilg'or o'qitishdi ular o'zini o'zdagi bor tajribalarini o'rgatishdi turkiyadagi klinika va operatsion jarohlarda ishtirok etishga imkon yaratishi berdi shuningdek turkiyaning tibbiyot sohasidagi muvaffaqiyatlari bilan birga samimiylik va yordamsevarligini ham kuzatdik bugun turkiya bilan hamkorlikda qurilgan ushbu klinika endi o'z uz o'zini boshqara oladigan o'rta osiyodagi yagona va eng zamonaviy imkoniyatlarga ega tibbiyot markazi darajasiga yetdi desak mubolag'a bo'lmaydi